بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. Bizlarga Ramazon oyi ro'zasini tutmoqni farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Bizlarga Ramazon kechalarini bedor o'tkazishni sunnat qilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga salovat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. عزيز ومحترم دين قرداشلارımız، الله سبحانه وتعالى بعدد شكرلار بولسن كيم رمضان آيغا برچامز ساق سلامت تنج امان يتيب كيلب bu muborak oyning kunduzlarini ro'zasini tutish, kechalarini xatmi Qur'on bilan bedor o'tkazish taqdiriga muyassar bo'lib turibmiz. Bu albatta har bir banda uchun katta bir baxt, saodatdir. Har bir Ramazon mo'min musulmon bandaning hayotida eng go'zal mavsumlardan biri bo'ladi. Bu oyda mo'min musulmon bandalar juda ko'p xayr barakotlarga sohib bo'ladilar. Bu oyda fazli ko'p, karami ko'p, xayri ko'p, barakasi ko'p. Ana shu barakalardan bittasiga buyurgi Ramazon sharifdagi darslarimizni bag'ishladik. Va bu darslarni Ramazon oyi axloqni sayqallash, qalbni poklash, nafsni tozalash oyidir deb nomladik. Zotan Ramazon-i Sharif ibodati, ro'zasi, boshqa undagi ibodatlar haqiqatan ham mo'min musulmon bandani axloqini sayqallashga, qalbini poklashga, nafsini tozalashga, go'zal insoniy sifatlar bilan sifatlanishga yordam beradigan bir mavsumdir. Shu ma'noda ruhiy tarbiya ilmi nima degani ekanligi, ruhni tarbiyalash qandoq bo'lishi, ruh bilan jasadni orasidagi demak uzviy bog'liqlik, ruhni salohiyati bo'lmaguncha jasadni salohiyati bo'lmasligi, bu ilmni tarixi, unda yozilgan kitoblar, shunga o'xshagan narsalarni avvalgi darslarimizda aytib, siz bilan biz bandalar o'zimizga farz bo'lgan ibodatlarni axloqimizni tuzatishga qanday vosita qilishimiz to'g'risidagi mavzuga ko'chdik. Bu borada o'tgan darslarimizda tahorat va namozni axloqimizni go'zallashtirish borasidagi tutgan o'rni to'g'risida so'zlashib o'tdik. Bugun dinimizni iymon va namozdan keyingi uchinchi rukni bo'lgan zakot ibodatining mo'min bandani xulqini sayqallash, qalbini poklash, nafsini tozalashdagi tutgan o'rnini gapirib o'tmoqchimiz. Lekin o'z-o'zidan savol paydo bo'ladi. Zakot nima-yu? Uni siz aytayotgan mavzuga bog'liqligi bormi o'zi? Zakot nima? Zakotni fuqaho ulamolarimiz ta'riflab aytadilarki, zakot maxsus moldan maxsus bo'lagini maxsus kishiga Alloh buyurgan ibodat niyati bilan berish.
Şu zakat. Bir adam boyakken malı nisabka yetipti, mahsus mal bo'pti. Ana şu malıdan şeriatta ko'rsatilgan kısmını çıkarıptı, bu mahsus bo'lak bo'pti. Onu abarıp bir kambag'arga beribdi, o mahsus şahs bo'pti. Hop, nima bo'pti? Pulni oldi, abarıp birovga beribdi. Bu yerda qalb qayerda yo'q, axloq qayerda yo'q, nafs qani? Şu adli narsa, pulni sanadi, kissasiga soldi, abarni birovga berdi, qaytib ketdi. Qanaqa bo'lib bu yerda axloq sayqallanadi yo'q, qalb pokiza bo'ladi yo'q, nafs jilovlanib to'g'ri yo'lga tushadi. Javobiga aytiladiki, zakot so'zini o'zi poklanish degan. Zakot so'zi arabcha so'z bo'lib, lug'aviy ma'nosi tozalanish va ziyoda bo'lish ma'nosini anglatadi. Poklanish va ziyoda bo'lish ma'nosiga arablar shu zakot so'zini ishlatadi. Demak, zakotning o'zida, ismida, so'zida poklanish ma'nosi bor. Zakot bergan odamning moli kambag'allarning haqqidan poklanadi. Birovning moli nisobga yetsa, zakot berish farz bo'ladi. Chunki unga kambag'alning haqqi qo'shilib qoldi. Molini bermasdan, zakotini bermasdan molini o'sha bo'yicha olib yursa, kambag'alning haqqi qo'shilganligi uchun moli iflos bo'ladi. Harom bo'lib qoladi. Endi maxsus qismni chiqarib, obor egasiga berdimi? Bu o'sha qolgani tozalanadi. Tozalanishidan birga zakotini berganligi uchun Alloh taolo bu molga baraka ato qilib qo'yadi, u ziyoda bo'ladi. Mana bu lug'at jihatidan zakot ibodatini poklanishga bog'liqligi. Endi zakotni farz bo'lishi to'g'risidagi Qur'oni Karimda Alloh taolo nozil qilgan oyatga nazar solaylik. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Xud min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim. Gapni qarang. Mana shu oyat bilan zakot berish farz bo'lgan. Alloh taolo o'zining habib payg'ambari Muhammad alayhisolatu vasallamga buyruq beryapti. Xuz min amvalihim. Ularni musulmonlarning molidan olgan. Nimani? Sadaqatan, zakotni. Musulmonlarning molidan, ya'ni nisobga aytgan bo'lsa, zakotni olgin. Tutahhiruhum, ularni poklaysan. Va tuzakkihim, va ularni tozalaysan. Ham poklar ekan, ham tozalar ekan. Arab tilidagi tutahhiruhum, biz poklaysan deb tarjima qilayotgan so'z ham moddiy, ham ma'naviy poklikka ishlatiladi. Namoz o'qiganda tahorat qilishimiz shundan. Qo'limiz, oyog'imiz, yuvgan joyimiz pok bo'lishi tahorat, poklanish degani. Ana endi tuzakkihim, tozalaysan deb tarjima qilayotganimiz bu ma'naviy poklanishni o'ziga ishlatiladi. Demak, zakot orqali inson poklanar ekan. Moli moddiy ma'noda poklanar ekan, qalbi ma'naviy ma'noda poklanar ekan. Xo'p. Zakot bergan odamni, zakot bergan odamni qanday qilib qalbi poklanadi? Nimadan poklanadi? Siz bilan biz yaxshi bilishimiz kerakki, dunyoning muhabbati, moli dunyoni, pulni, boylikni muhabbatidan ziyoda buzg'unchi muhabbat yo'q. Qaysi bir banda moli dunyoga o'ch qo'ysa, shuni orqasidan quvadigan bo'lsa, u moli dunyo uni o'ziga qul qilib oladi. Mol nima desa, pul nima desa shuni qiladigan bo'lib qoladi.
birovni aldagin ko'payaman desa aldaydi, birovni haqqini urgin ko'payaman desak birovni haqqini yeydi, palonchiga zulm qilgin man ko'payaman desa uni ham zulmni qiladi. Ya'ni moli dunyoning muhabbati barcha buzg'unchiliklarni, axloqsizliklarni bosh bo'ladi. Endi molni ushlab olgandan keyin bermay yursa nima bo'ladi? Baxil bo'ladi. Dunyoda o'ta baxillikdan ko'ra yomon dard yo'q. Ya'ni ma'naviy dard, qalb dardi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, la yastami'u fi jawfil mu'mini al-iman wash-shuh. Mu'minni ichida deydi payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar. Mu'minni ichida iymon bilan o'ta baxillik jam bo'lib turmaydi ekan deydi. Yo unisi bo'lish kerak, yo bunisi bo'lish kerak. Ana zakot bergan odam o'z ixtiyori bilan, birov majbur qilmaydi, o'z ixtiyori bilan pulidan, hayvonot boyligidan, ziroat boyligidan, yana boshqa boyliklardan nisobga aytgan bo'lsa, ma'lum qismni chiqaradi-da o'zi olib borib beradi. Mana shu ishi bilan qalbidagi baxillik balosidan qutuladi. Saxiylarni safiga qo'shiladi. Ana qalbda iymon bilan jam bo'lishi mumkin bo'lmagan bir dardi davolanadi. Beryapti-da, o'zini ixtiyori bilan ibodat deb niyat qilib olib borib beryapti. Bu haqiqatdan katta bir jasorat hisoblanadi. Ana shunday o'ta baxillik dardidan shifo topganlik hisoblanadi. Ana qalbni zakot davolashini ma'nosi shu. Qalbni poklashini ma'nosi shu. Axloqni sayqallashining ma'nosi shu. Shuning uchun zakot bergan odam do'zaxdan saqlanishi jannati bo'lishiga va'da qilingan. Sayujannabuhal atqo allazi yu'ti malahu yatazakka deydi Alloh taolo. Do'zaxdan chetda bo'ladi bir taqvodor bandaki molini berib zakot qilardi. Molini zakot qilib berib do'zaxdan chetlab qoladi. Ana zakot qandek ulug' bir ibodat hisoblanadi. Zakot avval aytib o'tganimizdek dinimizdagi 5 rukndan biri. Iymon va namozdan keyingi 3-chi rukn hisoblanadi. Zakot shunday bir ibodatki, uni Alloh taolo Qur'oni Karimda 27 ta oyatda namoz bilan qo'shib zikr qilgan. Aqimis solata va tizzaka. Allazina yuqimuna solata va yutuna zaka. 27 ta oyatda namoz bilan zakot birin-ketin zikr qilingan. Mana bu zakot qanchalik ahamiyatga ega ekanligini yana bir bor ko'rsatadi. Shariat mu'min musulmonlardan qiladigan talabi bir necha xil bo'ladi. 3 xil bo'ladi. Birinchi xili ta'abbudiy deyiladi. Mana u ishni qilasan deb buyuradi, nima uchun qilayotganini bilmaydi. Hikmati yo'q. Foydasiga ko'zi yetmayapti, lekin bajarish kerak. Qurib, Xudoning buyrug'i bo'lgan uchungina bajaradi. Bo'lmasa orqasidan bir keladigan foydasini ko'zi ko'rmayapti. Asrlar osha birov ko'rmagan ham. Mana shunaqa shariatni talabini talabi ta'abbudiy deyiladi. Faqat ibodat uchungina, ya'ni Allohga bo'ysunish uchungina qilinadi. Boshqa bir foydasini ko'rish yo'q. Bunga ulamolarimiz haj ibodatida tosh otishni qilishadi. Borib toshni otib keladi. Minodan yuradi, qiydanadi, masofaga yetadi, tiqilinch bo'ladi, buyrug'iga o'xshab bir qanchasi o'ladi.
ostin ustun bo'ladi, oyog'ini ostida qoladi, tosh otadi. Shu. Nima uchun? Alloh buyurgan uchun. Mana shu ibodat haqiqiy ibodat bo'ladi. Chunki bu yerda boshqa narsani ko'zlamayapti-da. Faqat Xudoning buyrug'i bo'lgani uchun qilyapti. Boshqa ibodati bo'lsa aytadi, roza bo'lsa, ha, Xudo xolasa sog' bo'laman, rozani tutsam deydi, palon bo'laman, pustan bo'laman, hikmati bor deydi. Namoz o'qisa, ozoda bo'laman, unim bo'ladi, bunim bo'ladi degan orqasidan keladigan foyda, ko'zlanadigan foyda bor. Haligi ta'abbudiy ibodatda bu yo'q. Shunda qilaveradi. Bu haqiqiy ibodat bo'ladi. Chunki oraga tushadigan g'arazgo'y narsa yo'q. Xos Allohning buyrug'i bo'lgani uchungina bajariladi. Ikkinchi bir talablar bor, unda ibodat yo'q, talab bor. Savob ham yo'q, niyat ham yo'q. Lekin shariat qilasan deydi. Misol uchun birov bir odam ikkinchisidan qarz oladi. Qarzdorga shariatning buyrug'i berasan, bermasang do'zaxga bo'lasan. U qarzni olib borib berishni niyat qiladimi, qilmaydimi farqi yo'q. Olib borib berish kerak. Savob ham yo'q unga, niyatni ham shart qilmaydi. Majburiyati qarz oldimi olib borib berish. Olib borib bergandan keyin rahmat aytmasa ham uning ishi. Qarzni so'kib kech qolding desa ham haqqi bor. Lekin talab shariat talab. Mana shuni qiladi. Birov-birovning molini tortib olsa ham talab shu. Agar o'zi olib borib bermasa, mahkama zo'rlab kuchi bilan tortib o'zini qiynab olib borib beradi. Zakot ibodatida shu ikki narsa qo'shilgan. Allohning buyrug'i ibodat ma'nosi ham bor. Haliginday birovga pul olib borib berish ham bor. Ana shuligi, ana shu xususiyati bilan zakot boshqa ibodatlardan ajrab turadi. Ham ta'abbudiy tarafi bor, ham talabiy tarafi bor. Ana shundak bu ibodat ikki tarafini jamlagan ajoyib bir ibodat hisoblanadi. Hozirgacha biz zakotni alhamdulillah fiqh bobida ko'rsatilganiga qo'limizdan kelganicha amalimiz bor. Hozir bizdan ayniqsa Ramazonda ko'p so'rashadi zakotda. Qancha chiqaraman? Xo'p. Birovda pulim bor edi, qarzga olganida shuni zakotning hisobidan kechib yorsam bo'ladimi? Akam kambag'alroq edi, zakotimdan unga mashina olib bersam bo'ladimi? Debdi kecha bittasi internetda keldi savol. Shunga o'xshagan savollar. Ya'ni bermoqchilar qana qilib beray. Iloji bo'lsa bir ish qilsam-da o'zimga qaytsa shu degan ilinj bor. Haliga qarzini ustidan kechib yorsam bo'ladimi degani shu. O'zi qarzini ololmay yuribdi u. Bermayapti u odam. Shuni deydi. Pul o'zimda qolsa-yu unga borib qarzimni kechdim zakotdan deb qo'ysam bo'ladimi deb so'raydi. Shunga o'xshagan narsalar. Undan nariga o'tganimiz yo'q. Lekin hozir biz o'rganayotgan ruhiy tarbiya ilmi chuqur ketadi. Bir qismini hozir ko'rdinglar. Bir qismini hozir men aytib berdim. Ikkinchi qismi endi mana shu ruhga, qalbga bog'liq holatda zakotni beruvchining odoblarini joriy qiladi, zakotning oluvchining odoblarini joriy qiladi. Zakot beruvchi zakotni berayotganda bo'ynidagi Allohning farzi bo'lib turgan ibodatni ado etishni niyat qilish kerak. Ha, men boyman, palonchi yalang'oyoqqa karam ko'rsatyapman deyishga haqqi yo'q. Men bandaman, Xudo menga mol berdi, molim ko'payib, ichiga kambag'alning haqqi qo'shilib qoldi, shuni egasiga olib borib berishim kerak deyish kerak. Shuning uchun mashoyixlarimiz aytadiki, zakotini olib, haqdorni oldiga borgan boy haqdorga yalinsin deydi. Birodar, shunaqa men bir oz vazifador bo'lib qolganman Xudoni oldida. Yaxshi ham siz bor ekansiz, shu ibodatimni ado etaman, menga yordam bering. Men zakotimni olib keldim, olib qo'yin deyish kerak. Yalinish kerak, Xudo xayringizni bersin deyish kerak.
Men senge kerem kurset yapman, eğer ben bir megarımda aşkalar edin deken mana bu yerde mutlaka gitmeydi. Yok yok, hiç mi buydu? Bakırlık derdinden kutuluyetkenini niyet kılış gerek. Ondan ki Allah bergen mal nimetinin şükranesini kılıyetkenliğini niyet kılış gerek. Allah Ta'ala siz bilen biz aciz bendelerine beredilen nimeti cismani boladı, maliyavi boladı. Cismimizin yaratışı, sağlığını verişi, azalarımızın tola töküs koyuşu, bana şimdi bir halatı yürüyüşü, katta büyük nimet. Eğer şu nimetten bir artası, misal şimdi maşı bitti tırnak köçüp çıksa, bro verer miydi bunu bizge? Hiç kim verer miydi? Bunaka, yani sağ salamat, cisimdaki ülken nimet yok. Demek şu sağlık, salamatlık, akılını, varlığı, gözünü körüp durganı, hemmesinin şükranesi gel. Biz bedeni ibadet kılamız, namaz okuyumuz, hac kılamız, roze tutamız, bedenimiz bile hareket kılamız. Şimdi Allah Ta'ala maliyavi nimetlerini hem verir. Pul, mal, karamal, tüyadır, attır, başkadır, baylık, baylık. Ana baylıkın şükranesi, ondan çıkarıp kembağarlarına bir kısmını zekat kılıp veriş bilen bulan. Ana şu hakikatini, mali nisabkı yetken, zekat veriyotken kişiler bilişleri gerek. Zekat veriyotçiler, ben Huda için veriyip ben deydi. Huda'nın buyruğunu beceriyip ben, ibadet kılıyip ben, Allah'a muhabbetim var deydi. Ana o şu muhabbetini tasdiqlasınlar, zekatını minnet kılmayı versinler. Birinci ayette okudu ki, ''Huz min amvalihim sadakaten'' ''Zakaten'' demedi, sadaka diyordu. Zakatın asli namı sadaka sözü. Sadaka sözü, Arap dilindeki sıdık, tasdik sözden alınken, tasdiklavcı diken. Kaç kere bir zakat tasdiklavcı buladı? Dese ulamalar dedi ki, imanı var adam, Allah'ın etkenini kılaman diken davası buladı. Zakat birse, ana şu amel imanını tasdiklagan bo'ladi. Ana zakotni imonga bog'liqligi qandaylik. Shuningdek, zakot beruvchi odam eng muhim shartlaridan biri bergan zakotini minnat qilmaslik kerak. La tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha lida. Zakatlarınızı, sadakalarınızı minnet kırış bilen, aza veriş bilen başkalarına batır koymayın, yokka çıkarıp koymayın. Şunun da zakat, belgücü insan, ilacını bağırıca zakat alıcını hürmet kılıp, onunla azar vermesinden adab bilen zakatını veriş gerek. Bergen narsasını arzimagan sanash kerak. Arzimagan narsani beryapman deb shuni sanash kerak, bu yer uning odoblaridan hisoblanadi. Iloji bo'lsa riyodan qochish uchun birovlarga ko'rsatmay berish kerak. Sadaqani maxfiy qilishni doim Qur'on ham hadisdan ta'kidlab keladi. Odamlarga hammasiga e'lon qilib, palonchiga zakotimni olib berdim, uyda o'tirgan ekan, hech narsasi yo'q ekan deyishlar, bu mutlaqo to'g'ri kelmaydi. O'shunga zakotga haqdor ekansa, mana zakotimni deb berdimi? Bo'ldi, boshqa hech kim bilmasin. Bilsa, bu yoqqa chiqib gapirsa, zakot olganga azor yetkazgan bo'ladi. Beodoblik qilgan bo'ladi. Ana endi zakot oluvchining odobi zakotni olganda zakot beruvchining haqqiga duo qilsin. Duo qilsin. Va uni ham zakot qalbini poklaydi. Qanaqa poklaydi? Qanaqa birovni pulini olyapti, qanaqa qilib yana qalbi poklanadi? Poklanadi. Pulini oldimi? Duo qildimi?
avval bu boy bizga bermay o'zi yeb yuribdi degan haq hasad bo'lsa zakotni olgandan keyin ketadi. Xudoya deydi buni bo'lini ko'paytirgan yana menga manga ko'proq bersin deydi. Ko'cha ko'yda boshqalari ig'vo bo'xton qilib ana u boy yeb yotibdi, unda qildi, bunda qildi desa bu uni yonini oladi. Unda men zakotini beradi u deydi. Ana zakotni oluvchida ham zakot ruhiy poklanishni joriy qilyapti. Qalbini hiqdan, hasaddan azoda qilyapti, poklayapti, yaxshilikka yo'llayapti. Zakot oluvchi demak tashakkur aytish kerak, chunki bandaga shukr qilmagan Allohga shukr qilmaydi. Bu yo'q bor. Undan keyin aytiladiki, zakot oluvchi ehtiyot bo'lsin. Olayotgan narsasiga qarasin. Halol pokdan kelyaptimi yoki boshqa tarafdanmi? Undan keyin aytadiki, zakot oluvchining odobi mo'tadil bo'lsin. Juda kambag'al bo'lib yerga qopishib qolgan bo'lsa ham, bir nisob miqdoridan ortig'ini endi men boy bo'lib qolaman, bu yog'ini boshqaga bering desin. Qarzi bo'lsa, qarzi borligi uchun berayotgan bo'lsa, qarzidan ortib olmasin. Qarzim shu edi, mana menga qarzimga miqdorini berdingiz, endi boshqaga bering desin. Bu ham ana shu zakot oluvchining odoblariga kiradi. Bu farz ibodat, moliyaviy ibodat qilmagan odam gunohkor bo'ladi. Lekin doim zakotni farzi, uni ado qilishi, qaysi moldan qancha chiqishini gapirib bo'lgandan keyin oxirga kelib zakotdan boshqa ham moliyaviy ibodat bormi degan savol qo'yiladi. Va hamma bir ovozdan ha, bor. Ixtiyoriy sadaqa, xayriy ehsonlar bor. Imkoni bor mu'min musulmonlar buni qilib turish kerak deb endi shu nima beva bechora kam ta'minlangan kishilar muhtojlarga doimiy ravishda sadaqa berib turish zakotdan tashqari targ'ibotlari bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda buni 700 barobar savobini ko'paytirib berishni aytib qo'ygan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة الله razılığı için Allah'ın yolunda mallarını infak qilib sarflayotgan kishilarning misoli shuki bitta don. Bitta don bor edi. Ekuvdi 7 sunbulalik bug'doy bo'lib chiqdi. Har bir boshoqda 100 tadan don bor. Ya'ni bitta doni 700 taga ko'paydi. Ana kambag'al, muhtoj, beva, bechora, faqir kishiga bir dona bug'doyni bersa 700 donaga Alloh taolo uni ko'paytirib berar ekan beruvchiga. Ana shu. Demak, xo zakot bo'lsin. Xo ixtiyoriy sadaqa bo'lsin. Bir necha da'vogar turibdi. Haqdor. Lekin shulardan bittasiga berish kerak. Nima qiladi? Desa ulamolar aytadiki, ana shunday turgan bo'lsa, eng taqvodorini tanlab beradi. Ya'ni birinchi raqamli haqdor taqvodor bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam la ya'kul ta'amaka illa taqiyyun deganlar. Sani taomingni taqvodor yesin. Xayr ehsoning taqvodorga qilgin, chunki savobi ko'p bo'ladi. Ikkinchisi ilmli kishi deydi. Chunki ilmli kishiga berilgan yordam ilmga berilgan yordam bo'ladi va ilmdan butun xalq manfaatlar bo'ladi. Undan keyingisi muhtoj, kambag'al, lekin kasalmand. Og'ir bir musibatga tushib qolgan odam. Bularni ham demak oldinga suriladi. Undan keyin afzal bo'ladiganlar qarindoshlar. Qarindoshdan kambag'al bo'lsa uni oldinga qo'yiladi. Qarindoshiga, kambag'al qarindoshiga sadaqa qilgan odamning savobi ikki hissa ortadi.
kambag'alga bergani bir, qarindoshiga bergani bir. Bularni hammasida o'sha mehr bor, shafqat bor. Ana shu boy yursa yuruvdi, endi zakot farz bo'lib qolib kambag'alning ichiga boryapti. İzlab topyapti, mahallasiga kiryapti, uyiga kiryapti, yalinyapti, mani pulimni olib qo'ying deyapti, boshqa o'rayapti, ko'ryapti, odamlarning holi qanaqa. Hamma unga o'xshab qasrda yashayotgani yo'q. Mana bu taraflari ham bor. Ana endi o'sha, demak, sadaqalarni xo farz ibodati bo'lsin, xo ixtiyoriy bo'lsin, berish nihoyatda ulug' savobli ish ekanligini unutmaslik kerak. Doim bunaga amal qilish kerak. Shuning uchun mahalla to'ylarimizda qo'shnilar, tanish bilishlarning ichida shunaqa yordamga muhtoj kishilarimiz bo'lsa, zinhor va zinhor qarovsiz qo'ymasligimiz kerak. Agar bir mahallada bitta odam ochidan bir narsa bo'lib qolsa, o'sha hammasi gunohkor bo'ladi. Behuda har xil sarflardan, bid'at, xurofat, yana nimalargadir sarflashdan o'sha beva bechoralarni holidan xabar olish. Mana hozir roza. Qani bir oilani, bir oylik iftorligini, saharligini ko'targan mard qani? Bitta kambag'al oilani 3-ta 4-ta bolasiga kiyim olib bersin, mana qish kelyapti. Maktabga borishiga kitob daftar olib bersin, qani edi shular? Hammasi savobchilar. Mana shunaqalarni qilishni o'rganishimiz kerak. Ana shunda haligi ruh tarbiya kambag'aldan havolanadi, baxillik balosidan qutuladi, mehr qalbidan joy oladi va ham ularni davolaydi, hiqd-i hasaddan davolaydi olayotganlarni. O'ziga duo qilishga o'rgatadi. Ularni ham holi yaxshilanadi. Kim biladi, ertaga ular undan yaxshi bo'lib ketar. Demak, moliya, moliyaviy ibodat ma'nosida biz shu narsalarni juda yaxshi o'ylashimiz kerak. Qarindosh urug' bormidi, tanish bilish bormidi, mahalla ko'y qayerda shu boshini silashga muhtoj kishilar bo'lsa, shuni qilishimiz kerak. Bu hammamizning vazifamiz. Ana shunda axloqimiz namoyon bo'ladi. Ana shunda haqiqiy musulmonlik siymosi bizda barq uradi. Mana shu demak, gaplarga amal qilib borishimiz kerak. Suhbatlarimiz chiroyli bo'lishi mumkin. Odamlarni ko'zidan yosh chiqadigan gaplar gapirishi mumkin. Qoyil qolib ertaga 3 kun 4 kun gapirib palonchi bopladi, gapni zo'r qildi deyish mumkin. Lekin shu gap gapligicha qolsa buni nima foydasi bor? Shu yerdan mana shu gapni eshitib, men birovga sadaqa berar ekanman deb ikkita odam chiqib shunga amal qilib qo'ysa o'sha foyda. Hech bo'lmasa bitta suhbatdan bitta so'zni olaylik amalga. Mayli hammasini qila olmasmiz. Lekin men yurgan ekanman, mana shu nuqtani bilmas ekanman. Shunga bir amal qilay deb ko'chaga chiqib shunga amal qilaylik. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ana shunda haligi aytayotgan axloq ma'nosi ko'tariladi. Qalbimiz poklanadi. Nafsimiz jidolanadi. Yomonlikka tortmaydi bizni. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ibodatlarimizni o'rnida ado etib, ana shundoq moliyaviy zakot ibodatlarini, yana ixtiyoriy ibodatlarni qilib beva bechoralardan xabar oladigan, ularni boshini silaydigan, ehtiyojini qondiradigan ishlarni qilib, ko'p-ko'p savob olishlarimizni nasib qilgan bo'lsin. Savol: Men Qur'oni Karimni ustozga topshirdim. Qolganini sekin topshiryapman. Xatmi Qur'on boshlasam bo'ladimi? Men Qur'oni Karimni ustozga topshirdim. Ya'niki, ustoz bergan vazifani topshirgan bo'lsalar kerakda. Endi qolganini qilyapman, xatmi Qur'on qilsam bo'ladimi? Demak, savolni egasini Qur'ondan ustozlari bor. U odamdan dars olgan, darsini topshirgan, yana yangi vazifa olgan. Endi xatm qilsam bo'ladimi, yo'qmi deb ustozdan so'rash kerak. Odob shu. Odob shu. Boshlarida ustozlari turibdi, shu kishiga ixlos qilganlar. U kishi bu kishiga ixlos qilgan, demak Qur'ondan dars berib turgan odam
Hozir shogirdlari xatm qilishga layoqatlari bormi yo'qmi bizdan yaxshi biladilar. Shuning uchun bu savolni ustozlaridan so'rasin. Savol: Taloq qilingan ayol eri bilan bir xonadonda yashasa, bunda qanday hukmlar bor? Taloq qilingan ayol taloq qilgan er bilan bir uyda yashasalar qanday bo'ladi? Agar taloq raj'iy taloq bo'lsa, bir taloq bo'lsa, ikkinchi taloq bo'lsa, shunda bo'lishi kerak o'zi. Taloq bo'lishi bilan tugunni ko'tarib otasiga ketish shariatda yo'q. Taloq bo'ldimi, iddani o'sha uyda o'tirishi kerak. Va uydan chiqmaslik kerak. Qaytish umidi bor. Shuning uchun ulamolar aytadiki, taloq qilgan erini ko'ziga har xil holatda ko'rinmay, o'zini orasida qilib, chiroyli bo'lib yasanib ko'rinsin. Ayolini yasangan chiroyli holda ko'rsa, taloq qilgan er qilgan ishiga afsuslanib, ko'ngli moyil bo'lib, endi qaytaman yana deb yarashib ketishini izlash kerak. Shuning uchun asosan taloq qilingan ayol iddani uyda o'tirsin degani shu. Hikmati shu. Chiqib ketsa nima bo'ladi? Chiqib otasiniki boradi. Ha deydi, palon bo'g'ir, meni bundoq qildi, bundoq qildi deb bo'lgan narsaga yana 5-10tani qo'shib gapiradi. Otasi, men uni chopib yuboraman, otib yuboraman deb akasini yetalab keladi. Shu bilan ota-onalarning orasida urush bo'ladi. Ikkovini qo'yib qo'ysa, yarashib ketadigan bo'lsa ham, bular urushib umuman ajratib yuboradi. Shuning uchun shariatning hikmati haligi taloq bo'lmasligi kerak edi. Bo'ldi endi, nima qilsin? O'tirsin uyda. O'tirsin, iddasini shu yerda tutsin, saqlasin va haligi nasihatga amal qilsin. Chiroyli bo'lib ko'rinib, yasanib ko'rinib, erini ko'ziga yaxshi bir tursin. Er achig'idan tushib, yarashadigan deyishga, demak, moyil bo'lsin. Ana shuni qilinadi. Xo'p, endi 3 taloq bo'lib ajrashadigan bo'lib qoldi. Endi bunda 3 taloq bo'lib ajrashadigan bo'lib qolgandan keyin bular tamoman bir-biriga begona bo'ladi. Unda ko'rinish, qolish boshqalarga hech qanaqa yo'l qolmaydi, chunki endi yarashishni umidi yo'q. Savol: Bir kishi o'z ukasiga qarz bergan edi. Uka qarzni 2 hissa qilib qaytarishni va'da qilgan. Aka ham shuni talab qilyapti. Shu to'g'rimi? Bu yerda ukani 2 barobar qilib beraman degani ham chatoq. Shariatga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Akani uni mahkamlab gapingda turasan, endi shuni qilasan deyishi ham mutlaqo bo'lmaydi. Qancha miqdorda qarz bergan bo'lsa, shuni olish kerak. Undan ziyodasi riba bo'ladi. Berganga ham, olganga ham gunoh bo'ladi. O'sha bergan tanini olsin, ukasiga yordam bergan bo'ladi, katta inshaalloh savoblarga erishadi. Savol: O'qituvchilarning imtihon paytlarida pul olishlari tabiiy hol. Buning o'rniga biror narsa hadiya qilinsa yoki choyxonada ziyofat qilib bersa ham bo'ladimi? Savol qizatga aytayaptiki, imtihonlar yaqin qoldi. O'qituvchilar o'quvchilaridan pul olishi tabiiy hol. Tabiiy hol emas bu, notabiiy hol bu. Mutlaqo tabiiy emas bu. Endi pul bersa uncha yoqmayaptida, boshqa taklif bo'lyapti. O'quvchi borsa-yu domla so'ramay qo'yib bersa bahona. Buni endi minnatdorchiligini bir choyxonagami, osh-bosh qilib yoki boshqa tarafdanmi xursand qilib qo'ysa bo'ladimi? Pora degani o'zi, bizda pora deyiladi, arab tilida rishvat. Bir odamni mansabidan foydalanib, o'sha foydalanganini o'rniga, ya'ni qaytarilmiga moddiy narsa rag'batlantirish berishni pora deyiladi. Hozir shunda ikkovida ham bor. Pul bersa ham baribir, choyxonaga borib xursand qilsa ham baribir. Shuning uchun taklif shuki, talaba yaxshi o'qisin. Ustoz yaxshi o'qitsin. Imtihonni haqqoniy olsin va bergan javobiga yarasha baho qo'ysin. Shunda o'qituvchi
jamiyat unga ishonib topshirilgan vazifani sidqidildan bajargan bo'ladi va jamiyat unga bergan imtiyozdan foydalanayotganini oqlagan bo'ladi. Lekin u baho qo'yib berishi evaziga pul olaman desa, bu katta jinoyat. Gunoh, jinoyat, poraoganlik va unga va'da qilingan shar'iy demak nimalar hammasi bor. Berayotgan ham shu. Berayotgan ham shu. Shuning uchun bu narsadan butunlay demak uzoqda bo'lish kerak. Bu narsani qilmaslik kerak. Hozir hamma yoqda bo'lib ketgan u deyish bu unaqa bo'lmaydi. Unaqa bo'lmaydi. Bitta odam qilsin, bitta odam. Bitta odam bor ekan qilsin, ertaga ikkita bo'ladi. Endinga uchta bo'ladi, sekin-sekin bo'ladi. Savol: bir inson Ramazon oyida yara kasalligi bilan og'riganligi tufayli roza tuta olmayapti. Boshqa oylarda qazo tutib bersa, Ramazon oyichalik savob umid qilsa bo'ladimi? Bemorlarga Alloh taolo ruxsat bergan, bemorligi roza tutishiga monelik bo'ladigan bo'lsa, roza tutsa qiylanadi bemorligi sababidan. Bemorligi ziyoda bo'lib ketish xavfi bor. Bemorligini tuzalishi, orqaga surilish xavfi bor. Ana shunday paytlarda bemor odam ro'zasini Ramazon oyida tutmaydi. Alloh shifo berib, davosini topib, sog'ayib ketganda necha kunni tuta olmasa tutib beradi va niyatiga yarasha inshaalloh Alloh taolo ajr savobini beradi. Eng muhimi bo'ynidagi farzni ado qiladi. Bo'ynida farzi bor Ramazonni ro'zasini tutish kerak edi, uzr sababli tutolmadi. Har bir ibodatni o'z vaqtida bajarishni ado deyiladi. O'z vaqtida roza tutganni roza ibodatini ado qildi deydi. Vaqtdan kechiktirib qilganini qazo deyiladi. Ana vaqt chiqib ketib Ramazon oyidan boshqa vaqtda tutsa qazo roza tutgan bo'ladi. Savol: mana necha yillarki bizda roza bir kun farq bilan tutiladi. Vaholanki oy barcha yerda bir xilda chiqadi. Arabiston bilan bir kunda tutishning iloji yo'qmi? Shu gapga men qo'shila olmayman. Bultur hamma bilan birga tutdik biz. To'g'rimi? Bultur hamma bilan birga tutildi. Bu yil nima bo'ldi? Bu yil men o'zim shaxsan kuzatdim. Arabistonni jazira boshqa nimalarida e'lon qilindi. Shanba kuni tutganlar Saudiya Arabistoni, Kuveyt, Arab Amirliklari, Qatar, Falastin, Yaman, Liviya. 52 ta islom davlati bor, 7 tasi bir kun oldin tutdi. 45 tasi yakshanba kuni O'zbekiston tutgan kuni tutdi. Boring yana 10 tasini bu yoqqa qo'shaylik. 20 tasini qo'shaylik, baribir. Bu tabiiy narsa. Tabiiy narsa. Chunki ana shu oy ko'rish marosimi bor. Ramazon oyidan oldingi oyni Sha'bon oyi deyiladi. Sha'bon oyi 29 kunlik bo'lganda quyosh botayotgan paytda o'sha quyosh botayotgan joyga qarab turilsa, havo ochiq bo'lsa, oy ko'rinadi, yangi oy. Shunda oy ko'rildi deydida, ertaga Ramazon deb e'lon qilinadi. Ko'rinmasa oy yangi bo'lmadi, indinga tutamiz deyiladi. Shunda farq bo'ladi. Hamma kitoblarimizda musulmon olamini bir burchagida birov oy ko'rsa, boshqalariga ham roza tutish vojib bo'ladimi, yo'qmi degan savol bor. Bu savolning javobiga ulamolarimiz ba'zilari bo'ladi degan, ba'zilari bo'lmaydi degan. Ko'pchilik shu bo'lmaydini olib, har kim o'zini hisobini qiladi. Mana shu ma'no. Shu ma'no. Shuning uchun bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Bu Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning vaqtlarida ham bo'lgan. Islom olami kengayganda sahobalarning vaqtlarida ham bo'lgan.
kitoblarda bor, nimada ham keldi shekilli hadis va hayotni, shu ro'za nimasida Ibn Abbosni oldiga shomdan kelishganda, sizlar nima qildinglar desa, biz falon kuni tutdik. Yo, biz falon kuni tutdik deb ikkovi ikki xil. O'p kelgan narsa bular. Savol: qazoi qadar masalasini tushuntirib bersangiz. Xo'p, qazoi qadar masalasi kitoblarda bayon qilingan. Bizdagi asosiy noto'g'ri tushuncha bu masalada Allohga bog'liq narsani bandaga nisbat berish bilan bo'lgan. Hamma aqida kitoblarini olib ochib ko'ringlar. Shu jumladan sunniy aqidalar degan kitobni ham. Qazoi qadar Allohning sifatlarining ichida. Bandaga bog'liqligi yo'q. Nima degani bu? Bu degani qazoi qadar Allohning ilmiga bog'liq narsa. Allohning ilmi cheksiz ekanligini. Bo'g'anu bo'ladigan hamma mayda-chuyda narsalargacha bilishini isbot qilish qazoi qadar orqali bo'lgan. Bu Allohning ilmi. Majburlashi emas. Agar Alloh taolo mayda chuyda bo'ladigan narsalarni hammasini bilmasa, Allohligi qolmaydi. Allohligi qolmaydi. Qazo dunyodagi barcha bo'ladigan narsalarni Allohning bilishi, qadar o'sha narsaning voqelikka chiqishi. Shuni tushunish kerak. Buni bandaga hech qanaqa bog'liq yeri yo'q. Bandaga Alloh taolo banda voyaga yetganingdan boshlab mas'ulsan, qilganingni javobini berasan degan shuni o'ylash kerak. Allohning bergan buyruqlarini ichida qazoi qadarni izlab topsang jannatga kirasan degan gap yo'q. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning ko'rsatmalarida qazoi qadar Allohning o'ziga xos ilm, bunga ergashmanglar degan ko'rsatma bor. Shuni qilish kerak. Undan keyin ilm majburlovchi kuch emas. Men o'qituvchiman. 10-12 ta bolani 2 yil, 3 yil o'qitdim. Bolalarning ilm saviyasini o'zimni ojiz bir bilimim bilan bilaman. Imtihon varaqasini yozdim. Ertaga imtihonga da shu bolalarga shu savolni beraman. Bu yerda ro'yxatga tajriba uchun shu savolga Ahmad 5 baho oladi. Toshmat to'raladi deb yozib qo'ydim. Savolga bolalar javob yozdi, tekshirsa odatda to'g'ri chiqadi, chunki biladi ustoz. Mana shu degani, bolalarni ustoz majburladi deganimi? Majburladi demaganimi? Juda Allohni misli yo'q. Allohga misol keltirib bo'lmaydi. Lekin ana ojiz bir banda bir narsani, ha? Bilyapti. Nimaga Alloh bilmasligi kerak endi? Shu. U har xil baytlarga, boshqalarga ko'ninglar ketmasin. Ha, qazoi qadar bo'lsa, peshonamga bitirib qo'ygan bo'lsa, yana meni nimaga jazolaydi deganlarga hech nima qilmaylar. Gap bu yoqda. U Allohga bog'liq narsa, bandaga Alloh aql bergan, aqlini tejash uchun din bergan, ana shunga amal qilsin. Savol: musulmon kishi kasal bo'lsa, gunohlarining kechirilishiga kafforat bo'lar ekan. Agar benamoz inson kasal bo'lsa-chi? Agar bemorlik bandaligini qo'lidan kelganicha qilib yurgan taqvodor odamga yetsa, Allohning rahmati bo'ladi, ajr savob olishi uchun o'zidan sodir bo'lgan gunohlarini yuvilishi uchun xizmat qiladi. Agar bemorlik betavfiq, munofiq, batarin odamga bo'lsa, ogohlantirish bo'ladi. O'zingni ko'zingni och, bunaqa holatlar ham bor degan ogohlantirish bo'ladi. O'zini o'g'navasa yaxshi. Bo'lmasa, o'zidan ko'radi. Savol: hozirgi kunda Alloh roziligi uchun sadaqa so'raydiganlar ko'payib ketdi. Biz ehson bersak, ular shu kasbga o'rganib qolmasmikin? Yoki so'ragan qo'lni qaytarmaslik kerakmi? Haqiqatan shunaqa. Hozir uylarni borib darvozalarni taqillatadi. Chiqsangiz, barvasa odam bir qop narsani ko'tarib olgan, yana menga narsa bering deb tilanadi.
non olib chiqib ber desa, yo'q non yo'q, nonim bor, menga pul bering deydi. Albatta bunaqalarga berib bo'lmaydi, berib bo'lmaydi, kasb bo'lib oldi. So'rashga ruxsat, bir qorin to'yg'izishga so'rashga. Ular borib hisob kitob qiladi u yoqda. Ertasiga yana chiqadi. Demak, haligi hozirgi gapimiz kimga beradi degan. Demak, o'sha iffati bor. O'zini iloji boricha shu kuch bilan ushlab, birov meni nochor holda aytgan demasin deb turgan odamga berish kerak. O'zi ishchi qoq. Yo'q, lekin uyatganidan, iffati boridan, iymoni boridan tilanishni o'ziga yib ko'rmayapti. Shular bilinadi endi mahalla ko'rib turibsiz ko'zingiz oldida, ana shunaqalarni izlab olib borib berish kerak. Bu kasb qilib olganlar butun jamiyatni boshiga bitgan balo bular. Kasb qilib olgan hammani yo'lini to'sadi. Avvalo shu biz uchun obro' emas axir. Jamiyat uchun obro' emas, mo'min musulmonlar uchun obro' emas. Qandaydir ularning a'zolari chiqib, ko'chada qo'lini uzatib turibdi, bersa cho'ntagiga soladi, yana uzatadi. Ya'niki bu hech bir yaxshi ko'rinish emas bu narsa. Shariatda bunga ruxsat yo'q. Shuning uchun unaqa odamlarga bermaslik kerak, berganda haligi gaplar. Boladek, so'rashdan uyalib turibdi, iffatini saqlab turibdi. Unaqa surbetlik qilmayapti. Ana o'shnaqalarni nima qilish kerak? Izlab olish kerak. Iloji bo'lsa bildirmay kelish kerak. Savol yaxshi bo'ldi, men yana avvalgi narsaga qo'shimcha qiladigan bo'ldim. Ulug'lardan birlari rivoyatda kelyapti. Shu xayr ehson qilishni yaxshi ko'rar ekanlar. O'zlari hamyonni, tillalarini olib bari qarab yurib, o'zining taqvodor odamlar kirib namoz o'qishayotganda sekin borib turib, kovushini ichiga xaltani solib qo'yib o'zi qochib ketar ekan. Haligi odam namozni o'qimda salom bersa, kovushini ichida xalta turibdi. Osa tilla. Kim qo'yib ketdi bilmaydi. Nimaga uni qilasiz deb so'rasa, menga qaraydi. Shu menimi yoki meni xodimlarimnimi? Qo'limdan olib o'shularning yuzini sarg'ayishini xohlamayman. Yuragim chidamaydi shunga. Derakanlar. Maxfiy berishni yo'ldi. Oysha onamiz, Ummu Saloma onamiz sadaqani, zakotni xodimlariga berib bor. Palonchiga berganda berib turib o'zining chekiga o'tib quloq soptirib nima der ekan? Derakanlar. Haligi borib mana sizga sadaqa, zakotni berib, chekaga chiqib quloq solar ekan, haligi odamning duosini eshitar ekan. Ey Alloh, menga xayr ehson bergan Oyshani o'zing sog' qilgin, salomat qilgin, o'qigin, bo'qigin desa, yodlab kelar ekanda, Oysha ona, ha, haligi odam sizga shu duoni qildi, deyishlarida Oysha ona qo'llarini ko'tarib, xuddi duoni unga qilar ekanlar. Duosiga duoni qaytardik, sadaqa bizga qoldi deydi. Mana shunaqa tarzda qilish kerak. Haligi holatlar nihoyatda og'ir holatlar. Birovni eshigini taqillatib, polanchini olib chiqib berib, stansiyani yoki yo'lini to'sib olib, mashinasini yurg'izmay qo'yib, bular umuman islom odobiga, axloqiga to'g'ri kelmaydigan nihoyatda ayanchli holatlar hisoblanadi. Lekin beraman deganga, haligi aytganda yo'l ko'p. Beraman desa, haqdorlar bor. Haqiqatan iffat bilan so'ramay yurganlar bor. So'rashni o'ziga uyalayotganlar bor, qiynalayotganlar bor. Ana himmat qilgan odam qancha beraman desa, yo'li bor, joyi bor, topsa bo'ladi, olsa. Savol: zakot pulini tarqatishlikni o'z zimmasiga olgan shaxs pulni tezroq tarqatgani afzalmi yoki maqbul bir o'rinni topib beramiz degan niyatda biroz muddat saqlab turishi joizmi? Bu yerdagi umumiy qoida, zakot masalasida, berish masalasida, chiqarish masalasida kambag'allarga qaysi biri foydali bo'lsa shuni qilinadi. Tushunadimi? Ikki narsa ko'ndalang bo'lib qoldi. Buni qilsammikin, buni qilsammikin deganda kambag'allarga qaysinisi foydaliroq bo'lsa shuni qilinadi. Misol uchun fuqarolar talashadi.
odatlari talashmasa ular qizimaydi. Zakotni nisobini kumushdan belgilasakmikin, tilladanmi? Qoida tayyor. Chiqarib ko'ringlar, qaysi birida kambag'allarga ko'p manfaat bo'ladi. Ha, biz shunaqa qilganmiz idorada, bir yili kumushdan qildik. Chunki tilladan qilsak ko'pchilik zakot bermaydigan bo'lib qolyapti qarasak. Tilloning narxi ko'tarilib ketdi. Kumushdan qildik, kambag'allarga ko'proq foyda bo'ladi. Bu masalalarda shuni qilinadi. Savol. 2004-yil bir savol bergan edim. Mening asosiy kasbim bank hisob raqamidagi naqdsiz 100 so'mni 85 so'mga sotib olib, 90 so'm naqd pulga sotaman. Shu ishim shariatga to'g'ri keladimi? O'sha 2004-yilda ham yo'q deganman, yana ham yo'q deyman, yana so'rasangiz yana yo'q deyman. savol bu g'ashlaqa savol. Man yo'q desam, domladan so'raydilar, bu kishi xalq deb qolarmikan deb. Shu, gap shu, haqiqatdan. Haqiqatdan. Ikkita savol. Haqiqatdan, chunki qilib turgan ishini yo'q deyapti-da. Nimaga yo'q deydi? Bu domla bilmaydi ekan deydi, buni sizdan kichikroqdan so'rang, bunisi xo'p deydi deydi. Unaqa emas, birodarlar. Bir jinsdagi pulni bir-biriga sotganda barobar bo'lishi kerak. Biri oz, biri ko'p bo'lishi mumkin emas mutlaqo. Bu shariatning hukmi. Uni takror-takror so'raganman, o'zgarib qolmaydi. Turadi shu bo'yicha. Xo'p, Alloh subhanahu va taolo shu eshitganlarimizga amal qilishimizni nasib etsin. Xo'sh, mana shu shaklda och qolib, chanqab shahvatdan o'zini tiyib yurishni axloqqa qanday aloqasi bor? Ruhiy tarbiyaga nima aloqasi bor? Qalbni poklanishi nimadan iborat bu ma'noda? Mana shu savollarni o'zimizga berib javob axtaradigan bo'lsak, Ramazoni sharif ro'zasini tutishni birinchi qadamidan xuddi shu ma'noga duch kelamiz.